Rais bu ham kelmayapti. Kelmayapti. Qayerga ketdi? Bu moliga qarab o'tibmiz biz. Qorni ham och. Mana bu yerda makkalarni chopish kerak. Bizlarga chaypay qilib berish kerak. E man qara. Kelsa keldi. Bo'lmasa mana molni olib ketamiz, uyga borib so'yib shashlik yeymiz. Zo'r bo'ladi. Mazza bir oy yeymiz biz. Bu kun yeymiz, yotib olib. Pul puli kerak emas, rais bu. Kerak emas, bo'ldi. Makkangiz qolib ketsin qurib. Ishimiz yo'q. Ular hali o'tiribdi molni oldiga, ikkovi dangasalar, yalqovlar. Qorni ham och bo'lib ketdi. Rais bu ketgan ham o'ziga o'xshagan. Assalomu alaykum, rais bu. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Bormanglar. Bor bo'ling. Qachon Yo'q, yo'q. O'zi ishlardan ish bo'ldimi? Bo'ldi, rais bu. Yeringiz yarmini chopib bo'ldik. Hamma ishlar bo'ldi mana. Qorin och. Molingizni olib ketamiz. Unday demanglar. Hisobimga bo'lsa bittagina molim bor. Uni o'quvchilar nima qilaman? Hozir hammasini yes qilaman. Bundan ham olib kelaman. Shega turinglar sizlar. Ishlash kerak, ha, rais bu bir soatda keladi. Qachon keladi? Ishlab turay, pul bermaydi bo'lmasa. Ketdik. Ey bolalar, hormanglar, mana olib keldim aytganlaringni. E, baraka toping, rais bu. Baraka toping. O'lsa, Bizniki ham bor-ku bu yerda. Qani, hammasi chotkimi? Rais bu chotka hammasi. Sizlar buni tugatinglar, ishga tushinglar. Men ovqatni bitta hovur olib kelay borib. Aroq o'lsin, aroq o'lsin. Ha, o'la odam, o'la ikkoving ham. Bular beka aroq pivo beribmanda. Shuncha ish qolib ketdim bu yoqqa. O'zi yana odam olib kelish kerak endi. آشیوای نمیام گفتی با شیوای آمدی.